Selamun aleyküm Ulug'bek, bana yaxshilab qarang kattalarda. Bana. Oq qo'shtiq, bunu suya qarang bana. Bana oq qo'shtiq, nar. Endi bana oq to'liq, ko'rsatyapman bitta. Bana Ulug'bek, yaxshilab qarang, ko'ha mana oq to'liq bitta. Endi oq qo'shtiqlar ko'rsatyapman, shunisini deysiz mana. Oq qo'shtiq mana. Yumshagan, tushoya bular hammasi. Yana bitta bor mana. Bana, yana bittasi, mana shunisi, shu ikkita, uchta o'ynayapti, uchayapti kaptarlar bilan ishdi. O'zi hammasini ham shuni deb berishdi. Qaysi birligini bilmadim, Ulug'bek, mana ko'ring. Yaxshilab. Keyin G'ayrat Qo'qonlik G'ayrat akam qazoqda turibdilar. Kemay qo'yorasizlar, kela atlas chinnini olishdi. Tushib tushganidir, Rustamjon Qosim o'zimizga xudo xolasa boraman, olib ketaman deyishdi. Balas bor ekan dedim. Kim bo'lsa kela olib ketsin dedim, hech kim kelmadi. Qozog'istonda turgan G'ayrat akam olib ketishyapti. Bunga ham kelmay qo'yasizlar. Andijondan Dostonbekka salom. Omadini bersin, sog' bo'lsin. Bugun rasa muxlislar keldi, mehmon kutib turasiz. Sog' bo'linglar, kelaveringlar. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.